yaxshimi. Ey chingushi deb bektabga talajib o'qsaqmi. Bugun shu. Qanday tunishgan, qanday muhabbatlashgan, qanday to'y qilgan degandek hikoyani bir so'zlab baqaling. Shu birinchisi qanday tunishgan. 我们是刚上初一那会儿认识的，妈是初一的başlap köstepken to'qqanda hisobda. Chuyun köz salmagan shu halicha qizil uskunni tis ashunachidagi bisi. Ha, 10-yil ekanimda bunda dachofon qilib qancha bor ekan. Chaq bunda bo'lgan. Uyimizdan arliq xili yaqin deylik, bu o'xmaydi o'chaqdan. 30 borgan ekan maktabga ko'pincha boshlang'ich vaqtda. Ancha-muncha 30 manga vaqtda 30 bekatlar uchrab qoldi, lekin ham ishimiz bemaktabda emas, tunishmaydik. Keyin ham to'liqsizga chiqqandan keyin shu yerga chiqqan vaqtda maktab ko'rdimcha, Alloh o'sha chiroyli qiz shu ekan deb qanqanda bu sinfida bir ag'inam bor shuni deb tunishtirib qo'ysam, ismi nima, telefon nomeri degandek ashuni so'rab, hali bemazgil ish qilib yuduq ish qilib yurganga misab emas qilib, lekin shunda 2周左右，我们的ishko'lamda dandumi bilmagan bakma vaqtim. Ish qilib telefonda paranglashib degandek kun ikashdan. Munosabatimiz qil yaxshi lekin shu ish kutyaptilar. Davomlashib keyin hisobda shu buni shinshankasi o'tib ketdi-ku. Kitapda paranglashib shu xil yaqin bo'lib, keyin yatlashib ketdik bitildi. Bir ashlan ko'ngil og'rib qolganda esimda badan 我具体想不起是哪个事情了。 Ish qilib uningdan keyin shu salligi chiqqan vaqtlarda hamda men o'zim chil aqsa kunda degan o'sha taksida o'tgancha maktabga o'zimizcha. Atdilikda bularga qishliqda suvoq bo'lgandan keyin biz bek atdigan bir ko'chapmiz, minishdan burun bordik maktabga. Ya o'ynaydik shu axlat to'kab degandek zavzishni oldi. Ya shu topshiriq ko'chirdik. Shuni bilan atdigan men taksiga chiqib, 因为我们家距离特别近， uyimizga aniq 100 yetib, 米左右。 malning uyining oldida o'tib, undan keyin maktabga bordim. Shu taksi to'xtab, yo'l uzilib kelib qolsa, elib olgandan keyin. Naq uchrab qoldim, men qiyish qanday, shuni taksi. Shukam nega maqsadisi bormi? Apalani maktabga desa shuni men chiqaverdim, ham sizlar bundoq qilibman. Mashinaga keyin men baqa qolsa. 1000 euro deb. 1000 euro deb chiqmaydi mashinaga shuni bilan. So'rammi bu deb. Keyin shu orliqda 这种情况发生过无数次。 chiqib bekchiq uchrab ketgan ish qilib. Bekchiq. Qatim taksi to'sdi, keyin men bor. Set ko'rinadi o'chadi ko'zamga. Oldirgan vaqtimda chiqmaydi. Keyin kurs qo'yib, kursga chiqqan vaqtda kurs qo'yib, kursda bir kurs o'qib qoldik. Qoldi keyin o'tirib qoldik, qancha-muncha imtihonlarda bilib paranglashib qoldik. Shuning bilan shu men undidorni qachilib oldim. Veyshinni hozir qachilgan ham hozirgacha bor 2016-yili 1-ayning 1-kuni. 刚好新年跨年那天。跨年那天，微信送上shuni bilan 错对不满的。第一句话就是， 我们俩有仇吗的？ uyushmaysan mana deb so'radim. Shuni bilan so'rasam yo'q dedi. Shuni abistim chiqmay chiqqan taksiga chiqmaysa haqiqatan desam, paganga qizg'onliqda jek o'ldirji. 矫情嘛。 Shuni bilan yana paranglashib qilib shuni bilan buni kim uchrab qolsak bilmaganlar ham dedi. Keyin uchrab qoldik. Maktabni oldiga berib bo'lgan vaqtda tartishib pulni men to'layman, men to'layman deb. Set oqsoatim o'chaqda. O'zicha. Yanchi qilib pul oldi dedi. Shuni bilan to'liqsizda ish qilib munosabatimiz qilib yaxshi yomon emas. O'chog'da 盛行蓝颜红颜deganday. 蓝颜红颜 shunday deyishib o'zimizcha qiziqol munosabatimiz yaxshi qanday ishlar qilib qolsa og'ayni bilan paranglashgandek paranglashib deyishib degandek. Shundan bilan keyin to'liq o'tirg'i chiqib bu negoban ketdi. men ishga ketdi, xotin nima o'qidi. Shundan bilan shu vaqtda mana shu qishimizda telefon bo'lsam gap qilishdi. Paranglashdi, qanday raqobo deb. Anlagan ancha-muncha ish qilib tabi o'zaro rasmiy muhabbatlashgan ishtiromda qolib. Bütün qizlarning gaplarini aytdim. Bunda qizlarning gap qilishdim, bunda qizlarning gap qilishdim desam, finshi qilib berdim deb qo'y, mana shuni bunda qilsa deb meniki. Muqib qoldi desa. Shuni bilan ish qilib ancha-muncha ta'tilda kelsak, bir vaqt tomoq yeyishib degandek shu munosabatimiz qilib yaxshi. Orliqda lekin ish qilib ancha-muncha muhabbatlashib baqqan bo'ldik, ha? 就各自。muhabbatlashganda Weixin'sni yuvitib laqiy qilgan ahvollarmi bor endi muhabbatlashgandan keyin bu yoq birisi darrov尊重一下彼此的男女朋友 kichik vaqtlar hozir to'yib bo'ldik ham yaxshi bola vaqtlik chog'lar